Tomorqa daromad manbayi. Shu bois so'nggi yillarda aholi tomorqalardan unumli foydalanish, qishin yozin bozorlar to'kinligini ta'minlash borasida e'tirofli ishlar qilinmoqda. Xususan Karmana tumanidagi Paxtaobod mahallasi aholisi ham dehqonchilik orqali yaxshigina daromad ko'rishmoqda. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Tomorqadan unumli foydalanish dasturxonlar fayzi fuqarolar turmush farovonligini ta'minlaydi. Buni yaxshi bilgan karmanalik yurtdoshlarimiz ham yerga o'zgacha munosabatda bo'lgan holda yiliga 2-3 marotabagacha hosil olishga erishmoqda. Xususan tumanning Paxtaobod mahallasidagi aholi bu borada yaxshigina tajriba to'plagan. Hozir aholi xonadonlarga 90 bosli ekinlardan tashqari ixcham issiqxonalarda turli ko'katlar, sabzavot mahsulotlari va gul ko'chatlari parvarish qilinmoqda. Yerda eng asosiy gülçülük bilen şunlarla buldu. Güldü 20'ye yakın navi bor verdi. Xonadon egalari avvalan bor o'zlarini band qilib, ishchilar jalb qilib, kelgusida bu joylar yanada kengaytirib, mana o'zingiz ko'rib tursizlar, juda ham ajoyib nimalar, yer navlarini ko'rib tursizlar. Odamda, insonda bir ruhi ko'tariladi gullarni ko'rib. Ayniqsa tomorqa yeri mavjud mahallalar bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida ish olib borishi bunda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Karmana tumanida 43 ta mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud. Hozirgi kunda 43 ta mahallalardan 10 ta mahallalarni bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida ixtisoslashtirish ishlari olib borilgan. Issiqxonalarda yetishtirilgan mahsulotlarni qishki sovuq kunlarda asrash, sovuqdan asrash bo'yicha usta dehqon tajribalarini boshqa yangi issiqxonalar tashkil qilayotgan usta dehqonlarimizga tajribalarini o'rgatib kelmoqdamiz. Nurashon mahallasida yashovchi Saydali Boboqulov ham o'z tomorqasidagi 2 sotix yeriga mo'jazgina issiqxona tashkil qilib, pomidor, bodring, sarimsoq, piyoz va boshqa mahsulotlarni yetishtirib, yaxshi daromad topib kelmoqda. Limonlar to' hosilga kirgancha 90 bosta ekinlari, shalg'am, o'zimizga zelin, oila daromad uchun foydalanamiz. Limon ko'chatlar 3 yil bo'lgan, 4-chi yil, hozir gulga bitiradi, gulga bitgani ham bor. 5-6 yil foydalansa bo'ladi tagida. Mehnat qilsa uni zarari yo'q, mehnat qilsa beradi rizqini. Darhaqiqat, tumanda manzillar ro'yxat asosida mahallalarda tomorqa madaniyatini shakllantirish, aholini mehnatga o'rgatish orqali ehtiyojmand oilalarni qiyin vaziyatdan, tanglikdan olib chiqish, tomorqadan unumli foydalanishga ko'maklashish va albatta barcha xonadonlarni daromadli qilish maqsad qilingan.